Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanalida bugungi sanaga oid bayramona telemarafonimiz davom etadi. Bizda albatta oldinda qiziqarli suhbatlar bor va albatta bizni kuzatishda davom eting. Bugun mamlakatimizda O'zbekistonda eng obro'li inson muallim bo'lishi kerak degan g'oyani amalga oshirishga katta e'tibor qaratildi. Buning uchun davlat va jamiyat tomonidan resurs va imkoniyatlar safarbar etilmoqda. Toki ilm yo'li, saodat yo'li, ezgulik yo'lidir. To'g'ri aytasiz g'olib, shuning uchun ham o'z hayotini yosh avlod tarbiyasiga bag'ishlagan jonkuyar o'qituvchilar, ustoz, murabbiylar mehnatini munosib rag'batlantirish, ularning ish va turmush sharoitini yaxshilash, jamiyatdagi obro'-e'tiborini oshirishga katta ahamiyat qaratilmoqda. Taraqqiy topgan davlatlar tajribasi asosida maktab ta'limi uchun o'quv dasturi va darsliklar yangilanmoqda. Umumta'lim maktablari uchun 326 nomli o'quv metodik majmualar, o'qituvchilar kitobi hamda mashq daftarlari yaratilgani muhim qadamdir. Haqiqatda ham bu raqamlar anchagina salmoqli va albatta mana shunday o'quv metodik qo'llanmalarining borligi tabiiyki ustozlar uchun ham, o'quvchilar uchun ham bir katta bir imkoniyatlarni taqdim etadi. Hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalarda bizda navbatdagi mehmonlarimiz bor. Mirobod tumanidagi 154-chi umumta'lim maktabi direktori Nasiba Mirsoatova hamda Yunusobod tumanidagi 260-chi umumta'lim maktabi direktori Gulmira Hakimovalar va ularning o'quvchilari. Kelinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Sizda tabassum va albatta bugungi kunning hayajonini his qilib turganimizdan benihoya xursandmiz. Bugungi sana bilan sizlarni tabriklaymiz. Kelinglar, birozgina yaqinimizga kelib olinglar. Birozgina ana shunday juda soz, juda soz. Nasiba opa, Gulmira opa, avvalo sizlarni mana shunday kasbda faoliyat yuritayotganingiz bilan samimiy tabriklayman. Bu mas'uliyatli kasb, bu juda ham sharafli kasb, faxrlanadigan kasb. Sababi sizlar bugungi avlodning va albatta kelajak avlodning tarbiyachilarini voyaga yetkazib berasizlar. Kelajak avlodning yutuqqa erishadigan farzandlarini tarbiyalab berasizlar va bizni ham qaysidir ma'noda ustozlarimiz sizlar bo'lgansizlar. Albatta, kuni kecha davlatimiz rahbari siz kabi soha fidoilarini va albatta bitiruvchi yoshlarimizni, farzandlarimizni bugungi sana bilan tabrikladilar. Nazarimda bu tabrikni eshitganingizda ko'nglingizda o'zgacha bir his-tuyg'ular jo'sh urgan bo'lsa kerak. Shunday emasmi? Albatta, mana bugungi tantanali yig'ilishni biz birinchi navbatda prezidentimizni tabriklari bilan boshladik. Sektor rahbari hokimimiz o'qib eshittirganlarida biz juda ham hayajonda edik. O'quvchilarimiz ham, biz ham juda kuchli hayajonda eshitdik, tingladik. Ular aytdilarki, bugungi kundagi yoshlarimiz, bitiruvchilarimiz o'zlarini ijodkorligi bilan, bilimdonligi bilan kelajakda mana shu vatan taraqqiyotiga munosib hissa qo'sha oladigan yoshlarimiz bizni, ya'ni yangi O'zbekistonni bebaho boyliklari deb aytdilar. Bu oltin merosi bo'ladi, bebaho boyligi bo'ladi deb aytdilar. Bundan biz juda ham to'lqinlandik. Haqiqatan bugungi o'sib unib kelayotgan yosh avlod ertangi kunning egalari, haqiqatan ham kuchli bilimga ega bo'lib, ertaga vatan taraqqiyoti uchun astoydil mehnat qila oladigan fidoi insonlar bo'lib yetishadi degan umiddamiz. Chunki bugungi kunda maktab ta'limiga juda katta e'tibor qaratilyapti. Maktab ta'limi bu umumxalq harakatiga aylanib ketdi. Nafaqat maktab o'qituvchilari, balki sektor rahbarlari, vazirliklar, bizga biriktirilgan oliy ta'lim muassasalari hamkorlikda ish olib borishyapti. Maqsadimiz bitta: farzandlarimiz kelajakda o'z o'rnini topa olsin, oliy ma'lumotli bo'lsin, yetuk mutaxassis bo'lsin, kasb hunar egasi bo'lsin. Ana shundagina biz o'ylagan maqsadlarimiz amalga oshganidan xursand bo'lsak arziydi. Gulmira opa, davlat rahbarini tabrigida bu yil maktablarni 400 mingga yaqin yoshlar, farzandlarimiz, bitiruvchilar bitirishi ta'kidlandi. Bu nazarimda salmoqli raqamlar. Bu haqiqatda ham har bir o'qituvchiga, har bir pedagogga, har bir ustozga katta bir mas'uliyatni zimmasiga yuklaydiki, zero ularning kelajakdagi qanday hayotda o'zini o'rnini topishi bugun siz qo'yayotgan qadamga, bugun siz berayotgan tarbiyaga, ta'limga juda katta uzviy bog'liqdir. Keling, aynan mana shu haqidagi fikrlaringiz, umuman davlatimiz rahbarini sizlarga yo'llagan tabrigidan qanday o'zingizga bir xulosalarni oldingiz? Darhaqiqat, gaplaringizga qo'shilib qolaman. Hamkasbim aytganidek,
Davlatimiz rahbari tomonidan yo'llangan tabrik har bir maktabda, ya'ni so'nggi qo'ng'iroqda avvalambor shu tabrik bilan birgalikda boshlandi. Oldingi yillarga agar nazar tashlaydigan bo'lsak, oldingi yilda emas, hattoki bundan 3-4 yil muqaddam ham maktablarga hech qanday, ya'ni hokim yoki bo'lmasam vazir tashriflari buyurilmagan, ya'ni tashrif buyurilmagan. Mana hozir ko'rib turganingizdagi eng katta e'tibor bu albatta bu maktabga. Maktabga bo'lgan e'tibor esa kelajagimiz yoshlarimizga bo'lgan bu e'tibor. Bugungi tabrikdan maktab bitiruvchilari juda ham ruhlandilar, juda ham o'zlarini boshqacha, ya'ni o'zlariga berilgan imkoniyatlarni, o'zlariga berilgan, ya'ni har bitta islohotlardagi, ya'ni tashabbuslari bilan birga juda ham katta kuch-quvvat bag'ishladilar. Albatta, bugungi tadbirimiz juda ham ko'taringi ruhda amalga oshirildi. Bitiruvchilarimizni ko'rib turibmiz. Ko'zlarida hayajon, shu bilan birgalikda maqsadlari aniq ko'rinib turibdi. Sizlarga izlanmoqchi edim. Davlatimiz rahbari tomonidan sizlarga juda ham katta ishonch yuklatilyapti-da, sizlarga imkoniyatlar yaratilyapti. Bugungi kunda bu imkoniyatlardan faqatgina foydalanish kerak, to'g'rimi? Hayajonlaringiz haqida, oldinga qo'ygan maqsadlaringiz haqida gapirib bering. Albatta, bugun va men va boshqa tengdoshlarimga hayajonli kun bo'ldi. Juda ham ko'taringi kayfiyat o'tkazdik. Biz bunaqa hayajonlanishni umuman kutmagandik. Boshqacha ruhlantirib, prezidentimizni tabrigi bizni yanada ruhlantirib, Xudo xohlasa, oliy ta'limlarga grant asosida o'qishga kirishga undadi. Albatta, bu jarayon har birimizni ruhlantiradi, chunki bugungi sana shunday sanaki, bugun nafaqat bitiruvchilar, bugun bitiruvchilar, avval bitirganlar ham hayajonga tushadi. Avval bitirganlar ham aynan 25-may sanasini kelganda yurakda sog'inch, titroq ila o'sha davrlarni eslaydi, yodga oladi, yaqinlarga qo'ng'iroq qiladi, o'sha sinfdoshlarini eslaydi, ustozlarini eslaydi, hech bo'lmaganda ularni holidan bir xabar oladi va bugungi sana bilan bir qutlaydi-da, bu ham bir qaysidir ma'noda bir esda qolarli eng marhamat qilsangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, Miromonovich bizga tabrik yuborganlarda shunaqa ruhlandim. Chunki yaqinda IELTS sertifikatini oldim va keyingi qadamlarimda juda ham tabrik meni juda motivatsiya berdi va ruhlantirdi. Ya'ni IELTS sertifikatimni olgandan keyin o'sha O'zbekiston universitetlari jahon tillariga topshirish niyatim bor edi. Va shuni hozirda tabrikni eshitgandan so'ng yana o'zimga ishonchim ortdi va umid qilamanki, grant asosida o'sha jahon tillari universitetiga kirib ketishimga. Necha ball oldingiz? 8.5 oldim. Ofari. Va hozirda men 10 sinf o'quvchisiman. Barakalla, barakalla. Qaysi maktabda tahsil olasiz? 260 maktabda. Yunusobod tumanidagi. Ustozlarni faxrlanishi ham bor gap albatta. Keling do'stimizga yuzlanaylik. Assalomu alaykum. Bugungi kun bilan tabriklaymiz sizni. Xush hissiyotlar qanday? Hayajonlar, kechinmalar qanday? Maktab tamomlab endi mustaqil hayotga qadam qo'yamiz. Shu o'rinda aytib o'tishim mumkin. Men oliy ta'lim muassasasiga anaqa topshirgan edim, imtihon topshirganim va buni javobi keldi, taklif qilishdi meni. Qaysi oliy o'quv yurtiga topshirdingiz? Britaniya boshqaruv universiteti. Barakalla. Yana qaysi universitetlarga topshirdingiz? Faqat shuni topshirdim, kelajakda boshqalarga ham topshirib ko'rish niyatim bor. Ha, kelajakdagi rejalar, maqsadlar qanday? Rejalar shu universitetda o'qib, yetuk kadr bo'lib, O'zbekiston rivojlanishiga o'zimni qo'shmoqchiman. Albatta, bundan biz xursandmiz, bundan biz mamnunmiz. Bugun o'qituvchi degan maqomni, nomini yuksaltirish, uni maqomini yanada oshirish juda ham kunning dolzarb masalalaridan biri bo'ldi va xususan davlat rahbarining shaxsan o'zi sizni kasbingizga, sizga bo'lgan hurmat e'tiborini ko'rsatyaptiki, demak, bugun o'qituvchilarni yelkasidagi mas'uliyati yanada oshyapti, zimmasidagi mas'uliyati yanada ko'tarilyapti, yanada oshyapti. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bugungi yoshlarga biz boshqacha yondashishimiz kerak. Bugungi yoshlarga biz avvalgidek emas, balki ularga yangicha bir metodik qo'llanmalarni qo'llagan holda ular bilan muloqotda bo'lishimiz kerak. Ularni har birini qiziqishini alohida o'rganishimiz kerak. Zero bugun aynan zamonaviy yangi sohalar yuzaga keldiki, endi yoshlar ana shu zamonaviy sohalarga e'tibor qaratyapti. Nasiba opa, xo'sh, bugungi pedagog qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham bugungi kunda pedagoglarimizga juda katta imkoniyatlar yaratilyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz.
minnatdormiz. Mana shunga yarasha astoydil fidoi bo'lib, o'z kasbimizga yaqindan yondashib, yana ham sifatliroq ta'lim berishga o'quvchilarimizga harakat qilyapmiz. Buning uchun hamma sharoitlar yetarli. Mana prezidentimiz tabriklarida ham aytib o'tdilar, bugungi kun maktablarning hammasida internet sohasida hech qanday muammo bo'lmayapti. Wi-Fi tizimi uzluksiz ravishda ishlab turibdi. Bu degani o'qituvchilarimiz sifatli ta'lim berishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. O'quvchilarimizga ham juda qulay sharoitlar yaratilyapti. Endi bugungi kun o'qituvchisi an'anaviy darsdan cheklangan holda non-anaviy shaklda yangi metodlarga yondashgan holda sifatli darslarni amalga oshira olsakgina bugungi kun yoshlarini talab darajasida tarbiyalay olamiz va bilimlarini kuchli bo'lishiga yana ham ko'mak bergan bo'lamiz. Avvalo insonning o'zi nihoyatda iqtidorli bo'lsa, yuksak cho'qqilarni zabt etadi. Lekin mana shu iqtidorni yanada yuksaltirish uchun, unga imkon berish uchun, qanot berish uchun ustozlarimiz ham nihoyatda iqtidorli bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Mana bu iqtidorlarni ishga solish uchun esa bugun prezidentimiz tomonidan katta imkoniyatlar yaratib berilyapti. Biz bu imkoniyatlardan unumli foydalanib, albatta mana shu pedagoglik kasbimizdan faxrlanib, yosh avlodni kelajak uchun tayyorlab berishimiz kerak bo'ladi. Nasiba opa, bugungi kun pedagoglarning kayfiyati qanday? Ularning ruhiyati qanday? Ularni kelajakka bo'lgan ishonchi qay darajada? Albatta kayfiyati ham yaxshi bo'ladi. Chunki ochiq aytish kerak, bir vaqtlar pedagoglar o'ziga tegishli bo'lmagan ishlar bilan ham shug'ullangan. Ming afsuski, lekin bugun davlat rahbarining sa'y-harakati bilan pedagoglar ta'lim jarayoni bilan, aynan uzviy ta'lim bilan va albatta farzandlarga, kelajak avlod vakillariga chuqur bilim berish bilan shug'ullanyapti. Albatta, mana bugun o'qituvchilarimizni bugungi sharoitlardan xursandligim, ota-onalarni maktabga bo'lgan e'tiborini kundan kunga hurmatini ortib borayotganligi, farzandini o'qitishi kerak ekanligini juda chuqur tushungan holda maktabga juda katta e'tibor bilan, hurmat bilan, ta'zim bilan munosabatda bo'layotganligini o'zi ham o'qituvchi mavqeyini yuksalib borayotganligidan darak beradi. Bu albatta o'qituvchilarimizni yana ham yaxshi ishlashi uchun katta imkoniyat. Mana o'quvchilarimiz, bitiruvchilarimiz juda zamonaviy. Ularga mos bo'lish uchun bugungi kunda maktablarimiz ham ta'mirlanib, zamonaviy tus olmoqda. O'qituvchilarimiz ham ancha zamon bilan ham nafas tortdi. Ana shu metodik darslarni o'tishmoqda. Va Nasiba opa, sizga savolim bor edi. Bugungi kunda maktab direktoridan qanday vazifalar talab etilmoqda? Umuman, mana shu imkoniyatlardan foydalanish uchun Gulmira opadan so'raylik. Gulmira opa, marhamat. Gulmira opa. Bugungi kunda maktab direktoridan nima talab etiladi? Albatta, o'qituvchilarni, ya'ni o'z ustida ishlashga undashi va faqatgina an'anaviy darslardan cheklangan holda boshqa, ya'ni yetuk davlatlarda, xorijiy davlatlarning tajribasidan ham darslarda foydalanishga undashi kerak. Va eng asosiysi o'qituvchi pedagog kadrlarni zamonamiz, ya'ni yoshlarimizni, kelajagimizni, ya'ni yetuk kadrlar tayyorlashda o'z hissalarini qo'shuvchi, undovchi, ya'ni motivatsiyalardan iborat bo'lishi kerak. Va jumladan yana bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, bugungi kunda o'qituvchi juda ham xursand. Ya'ni xursandchiligini cheki yo'q, chegarasi yo'q. Ya'ni bularda hozir raqobat boshlangan. Raqobat esa nimadan iborat? Raqobat endi o'z ustida ishlasagina, ya'ni oylik maoshi xalqaro sertifikatga ega bo'lgan o'qituvchilarimizning 50%, ya'ni ustama haqlari ham belgilanishi aynan bu o'qituvchilarga bo'lgan e'tiborda deb o'ylayman. Hozirgi kunda yana maktab direktori yengil so'z bilan aytadigan bo'lsa, menejer bo'lish kerak. Ya'ni menejer bo'lsagina maktabni oldinga qarab undatiradi. Ya'ni qo'shimcha mablag'lardan unumli foydalanish, ya'ni pulli xizmatlarni o'z yo'liga qo'yish va maktabni rivojlantirish uchun bor kuch hayratini ishlatish kerak. Demak, aytmoqchisizki, yangicha fikrlash kerak. Albatta, yangicha qarash kerak. Yangicha g'oyalarni ilgari surish kerak. Ilgari surish kerak. Nasiba opa, nazarimda qo'shimchangiz bor-a? Albatta, mana biz universitetlar bilan hamkorlikda ish olib boryapmiz. Mana shu aynan fan o'qituvchilarimizni metodikasini yanada yangilash uchun, oshirish uchun ular bilan hamkorlikda ish olib boryapmiz. Bugungi kunda 21 nafar o'qituvchim hozir abedgacha darsda o'tirishadi. Darsdan keyin mana o'sha universitet domlalari tashkil etilayotgan malaka oshirish kurslarida o'qib, Cambridge metodikasi bo'yicha o'z
malakalarini oshirishyapti. Men o'ylaymanki, kelasi o'quv yilida bizning darslarimiz juda ham qiziqarli, o'quvchilarimizga yoqadigan zamonaviy darslar bo'ladi, xudo xohlasa. Bunga ishonamiz. Keling, talabalaringizga, ya'ni bo'lajak talabalarga, bitiruvchilarga muzanalik xush. Sizlar bugun qanday ishonch bilan ustozlaringizni, butun yurtdoshlarimizni ishontira olasiz kelajakdagi muvaffaqiyatlaringizga? Zero, bilasizmi, bir narsani aytish kerak. Biz kun davomida bot-bot ta'kidlayapmiz. Ustoz uchun eng oliy maqom farzandi singari bo'lib qolgan shogirdini kelajakdagi yutug'i, kelajakdagi muvaffaqiyati. Siz agar kelajakda mana shunday yutuqqa erishdim deb kelsangiz, ustoz uchun shundan oliy mukofot yo'q. Marhamat. Albatta biz uchun juda ham katta-katta sharoitlar yaratilmoqda. Bundan unumli foydalanamiz deb o'ylayman. Chunki hozirda mana o'qituvchim, matematika o'qituvchim juda ham matematikaga qiziqtirib qo'ygandan men iqtisodiyot fakultetiga, ya'ni iqtisodiyot universitetiga topshirmoqchiman. Bu meni katta orzuyim va maqsadim. Xudo xohlasa o'qituvchilarimni va shu qatorda meni matematika o'qituvchimni yuzini yorug' qilaman. Yurtdoshlarimiz oldidagi, davlat rahbari oldidagi ishonchni oqlaysiz, shundaymi? Albatta. Albatta, davlatimiz rahbari siz kabi yoshlarga shunday imkoniyatlar yaratyaptilar. Tabriklarda ham juda ham ko'p. Xuddi shunday. Mana shunday imkoniyatlardan nazarimda foydalanmaslik bu oqilona ish bo'lmaydi. 6%dan 38%gacha oshibdi. Albatta. Xudo xohlasa buni biz 100%ga yetkazamiz. Albatta. Marhamat. Mana endi haqiqiy bugungi kunning qahramonlaridan biri 8.5 ball olgan. Barakalla. Demak, rostdan ham muhtaram prezidentimiz bizga yoshlarga ko'p juda ham ko'p yetuk imkoniyatlarni berib qo'ygan. Hamma tomonlama ta'lim tomonlama ham, boshqa tomonlama ham juda ham ko'p imkoniyatlar bergan. Va har bitta yoshlarning hammasi o'sha imkoniyatlardan to'liq foydalanib, o'zini orzusiga, maqsadiga erisha oladi. Albatta. O'shaning uchun mening maqsadim chet elda malaka oshirib kelish, ya'ni o'zi universitet tomonidan chet elga malaka oshirib kelib, u yerda haqiqiy o'sha inglizlar, ya'ni menejerlar yoki IT sohasiga oid bo'lgan insonlar bilan ko'rishib, qanaqa texnologiyalardan foydalanishyapti, qanaqa metodlardan foydalanishyapti, o'shalarni O'zbekistonga ham olib kirib, ya'ni O'zbekistonda ham yoshlarni, ya'ni yangi kasblarni yaratish bo'ladi. Xudo xohlasa shunaqa. Yaxshi. Keling, do'stimizga ham yuzlanaylik. Marhamat, rejalar qanday, maqsadlar qanday? Zero, har bir insonning orzusi bo'ladi. Siz mana Britaniya universitetiga o'qishga qo'lga kiritibsiz, o'qish yo'llanmasini, bu ham bir baxt, bu ham bir katta yutuq. Bu albatta sizga nazarimda aynan o'sha Britaniyaga borib bizning madaniyatimizni, bizning urf-odatimizni, bizning tarbiyamizni bir vakili sifatida namoyon etishingizga imkoniyat yaratadi. Men o'sha Britaniya universiteti boshqaruv universitetida o'qib, o'sha yerda malakamni oshirib, masalan, hozir investorlar bor, biznesini boshqarishni bilmaydi. Men ularni boshqaraman, ularga yana qilib, masalan, o'zim ham malakam oshadi, keyin ishchi ham qanaqa yo'llari borligini o'zim bilib olaman. Keyin o'sha bitirgandan keyin qo'shimcha yana boshqa anaqa ishlar bo'ladi, o'zimni rivojlantiraman. Yangi sohalar, yangi yo'nalishlarni o'rganishni reja qilyapsiz, shundaymi? Rahmat sizlarga. Hurmatli ustozlar, hurmatli pedagoglar hamda bitiruvchilar. Sizlarga bugungi kun, bugungi sana muborak bo'lsin. Albatta, bugun ham xursandchilik, ham birozgina qayg'uli kun. Zero, sizlar yillar davomida birgalikda, hamkorlikda va ustoz shogird ananasini yo'lga qo'yib, ana shunday bir chiroyli natijalarga erishdingiz. Endi ustozlarning yonida yangi shogirdlarni, yangi o'quvchilarni, yangi o'sha iste'dodli farzandlarni ulg'aytirish vazifasi bo'lsa, shogirdlarning zimmasida endi olgan bilimini, tarbiyasini navbatdagi hayot yo'lida qo'llash imkoniyati turibdi. Shunday ekan, har biringizning yo'nalishingizga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Tashrif uchun rahmat. Bugungi sana muborak bo'lsin. Katta rahmat. Salomat bo'linglar. Hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, ana shunday mazmunli suhbat e'tiboringizga taqdim etilmoqda. O'zbekiston 24 telekanalida kun davomida xuddi shunday suhbatlar e'tiboringizga taqdim etiladi. Bizda navbatdagi mehmonlarimiz bor, yangi ishimiz. Albatta, navbatdagi mehmonlarimiz Mirzo Ulug'bek tumanidagi 49-chi umumta'lim maktabi direktori Nargiza Rustamova va ularning bitiruvchi o'quvchilari. Marhamat. Marhamat. Nargiza opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum.
Bo'ldi, rahmat. Bugungi sana bilan sizni tabriklaymiz. Va albatta biroz oldin guvohi bo'lganingizdek kuzatdingiz, sizni hamkasblaringiz va sizni shogirdlaringiz kabi shogirdlaringiz o'zlarining yutuqlari, o'zlarining muvaffaqiyatlari bilan o'rtoqlashdilar va bugungi kunda ta'lim sohasiga berilayotgan e'tibor haqida o'zlarining mulohazalari bilan o'rtoqlashdilar. Va albatta kuni kecha sizga yo'llangan va shogirdlaringizga yo'llangan prezidentimizning tabriklari nazarimda har bir insonni to'lqinlantirdi. Fikrlaringiz bilan tanishmoqchimiz. Albatta bugun butun O'zbekiston Respublikasida juda hayajonli daqiqalar bo'lib o'tdi. Butun bitirayotgan 11-sinf o'quvchilarimizni maktab ostonasiga 1-sinfda qadam qo'ygandan boshlab 11 yillik hayoti davomidagi mustaqil hayotga uchirma bo'ladigan kunlari. Har bitta o'quvchilarimizda qalblarida hayajon, ko'zlarida yosh. Biz har birini kuzatdik. Ota-onalarimiz kelishgan farzandlarini ortidan, ularni kuzatdik. Farzandlardan oshib ota-onalar hayajonda. 11 yil davomida o'qitgan, 1-sinfda qo'lidan harfcha o'rgatgan ustozlari, yuqori sinfda o'qitgan ustozlari, hammasi hayajonda. Bugungi so'nggi qo'ng'iroq tadbirini biz o'tkazdik. Albatta, so'nggi qo'ng'iroq tadbirimizga o'zgacha shukuh bergan bu prezidentimizning o'quvchi yoshlarga yo'llagan tabriklari bo'ldi. O'quvchi yoshlarga yo'llagan tabriklaridagi har bitti so'zlarida, gaplarida o'quvchilargacha davlatimiz rahbarini mehrlari, qarashlari hammasichi aniq ko'rinib turibdi-da. Otalarcha mehri bor. Otalarcha har birlarini farzandim deb bag'riga bosishlarini shu so'zlardan biz shuni tushundik. Har bitti o'sha so'zlarni biz o'qib berar ekanmiz o'quvchilarga, o'quvchilarni ham qalblarida o'sha tug'yonni sezdik. Ularni o'zlariga hayot yo'llarida ertaga belgilashda o'zlariga xos motivatsiyani belgilab berdilar desam ham hech mulohaza bo'lmaydi. Ayniqsa e'tiroflari albatta boshqacha. Yangi O'zbekistonning oltin xazinasi, bebaho merosi. Albatta bu har bitta o'quvchi va mana maktab rahbari, o'qituvchi sifatida bizni ham qalblarimiz ancha hayajonga soldi. Biz o'quvchilarimiz bilan birgalikda tabrikni o'qib eshittirib oldimizga qo'ygan maqsadlarga erish haqida o'yladik. Albatta o'quvchilarimizni o'zini oldiga qo'ygan maqsadlari bor. Har bittasini o'zini yo'nalishi bo'yicha tanlagan kasblari bor. Maktabimizda ham 56 dan oshiq jamoa pedagog ish faoliyatini olib boradi. Bu o'quv yili biz uchun ham samarali bo'ldi desam yanglishmayman. Maktabimizda bir nafar oliy toifali o'qituvchi bo'lgan bo'lsa, bu o'quv yilida biz oliy toifali o'qituvchilar sonini 5 nafarga, birinchi toifa o'qituvchilar sonini 15 nafarga ikkinchi toifalarni esa 25 nafardan oshirishga biz erishdik. Bu ham bir o'qituvchilarni o'zining ustida ishlashi, ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlarni samarasi deb o'ylayman. Chunki bugungi kun o'qituvchisi albatta kreativ yondashishi kerak. Biz o'quvchiga bir bola sifatida yoki boshqa anaqada qarashmas, o'quvchini biz shaxs sifatida ko'rishimiz kerak. Uni ko'ziga qarab, partada o'tirishiga qarab biz uni tushunishimiz kerak. Qani darsni u qanday kutadi o'qituvchidan? O'qituvchi o'quvchiga samimiy, do'st sifatida yondashishi kerak. Uni o'sha ko'zlariga qarab turib darsni mazmun mohiyatini tushuntirib berishi kerak. Albatta bugungi zamonaviy o'qituvchiga qo'yiladigan talabni ham eng birinchisi shu. Chunki biz maktabda o'quvchini o'sha darsimizga, u farqi yo'q qanaqa dars bo'lishi, ona tilimi, adabiyotmi, tarixmi, matematikami, biz o'quvchini o'sha fanga qiziqtira olsak, ertaga bizni kelajagimiz bo'lgan yoshlarni tarbiyalashimiz shuni o'zi katta yutuqlarni, marralarni egallashimizga yordam beradi. Darhaqiqat bugun o'qituvchilar o'quvchilardan ham ko'proq o'z ustilarida ishlayapti va bu mehnatlari ularning ana shu natijalari o'quvchilarning yutuqlarida namoyon bo'lmoqda. Bitiruvchilarimizga yana bir bor bayram muborak bo'lsin deymiz. Bugun siz uchun qaysir ma'noda katta hayotga ilk qadam bo'ladi. Bugungi kun aynan sizni yutuqlaringizni nafaqat ustozlaringiz, ota-onalaringiz, balki shaxsan yurtboshimiz ham kutyaptilar. Bu ularning ana shu sizlarga yo'llagan tabrigida shundoq namoyon bo'lib turibdi-da. Eshitgan bo'lsangiz, fikrlaringiz, his-hayajonlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Avvalambor, assalomu alaykum hammaga. Bugun biz uchun juda ham hayajonli kun bo'ldi. Chunki yangi hayot ostonasida turibmiz. 11 yillik majburiy ta'limdan keyin endi hamma oliy ta'lim muassasasiga o'qishga topshiradi. Xudo xolasa, ota-onalarimizni, shuncha o'qituvchilarimizni bizga bildirgan ishonchlarini oqlaymiz degan umiddamiz. Kecha prezidentimizni bizga yo'llagan tabriklari bizga juda ham katta motivatsiya bo'ldi. Bizda anaqa 2 oy qoldi uje imtihonlar boshlanishiga. Katta qo'rquv,
hayajon bor edi. Bizga shunaqa ishonch berdilar. O'sha ishonchni oqlashga harakat qilamiz. Do'stim, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Mening ismim G'oyosbek. Shuman 49-chi maktab 11-chi A sinf bitiruvchisiman. Bugun juda ham hayajonli kun bo'ldi. Dar haqiqat shu 11 yillik umrimiz ko'z ochmunguncha juda ham tez o'tib ketdi. 11 yil davomida bor yo'g'i shu beg'ubor xotiralar va samimiy xotiralar bizda muhrlanib qoldi. Ana endi shu maqsadimiz oliy ta'lim muassasasiga kirib, shu prezidentimizni bizga bo'lgan ishonchlarini oqlash. 11 yil davomida olgan bilimlaringiz, tarbiyangiz va albatta mana shunday pedagoglarni, ustozlaringizni sizga bergan mehri nazarimda kelajakdagi yutuqlaringizga bir poydevor va o'z navbatida bir tabiiyki sizga ko'makchi bo'lishiga biz ishonamiz, shunday emasmi? Xo'sh, qaysi sohalarga qiziqasiz? Kelajakda qaysi yo'nalishni tanlamoqchisiz? Va qaysi oliy o'quv yurtiga topshirishni reja qilyapsiz? Shu men o'zi aslida shu gumanitar fanlarni ko'proq ijtimoiy gumanitar fanlarga qiziqqanim uchun shu xalqaro diplomatiya universitetiga shu topshirib talaba bo'lish niyatim bor. Albatta. Albatta bu jihat sizni yutuqlaringiz albatta bu ustozlarni, pedagoglarni mehnatining samarasi bo'ladi. Sizni har bir qilayotgan harakatingiz ularni yillar davomida qilgan mehnatining natijasi bo'ladi. O'z navbatida pedagog sifatida bugun siz ko'p yaxshi fikrlarni ta'kidladingiz, pedagoglarga berilayotgan e'tibor haqida, ularga yaratilayotgan sharoitlar haqida ta'kidladingiz. Xo'sh, bugungi zamonaviy pedagog qanday bo'lishi kerak? Har holda ko'ryapmiz, yoshlarimiz anchagina zamonaviy, ularning fikrlashi ham, ularning dunyoqarashi ham boshqacha. Zero, ularga endi ta'limni eskicha usulda emas, biz yangicha usulda yondashishimiz kerak. Zero, ular shuni talab qilishyapti, shuni so'rashyapti. Albatta, bugungi zamonaviy o'qituvchi rivojlangan davlatlardan andoza olgan holatda har bitta dars uslubiga yangilik kirita oladigan o'qituvchi bo'lishi kerak. Ta'kidlab o'tganingizdek, an'anaviy darslarimiz bugungi kunda o'quvchilarimizda ozgina qiziqish so'ndirgan. O'qituvchilarimiz o'z ustida ishlab, shu internetdan yoki boshqa joydan manbalarni olib, o'sha darsga yengillik bilan kirsa, albatta o'quvchilar bunga qiziqadi. Chunki globallashuv jarayonida yashayapmiz. Bugungi kunda har bitta nima edi axborot xuruji, har bitta yangiliklar yashin tezligida internet olamini zabt etadi. Albatta bugungi kunda bu internet olamida tarqalgan yangilikni biz bilamizki, yoshlarimiz bizdan-da oldinroq xabar topishadi. Shuning uchun biz ko'z oldimizga keltirayotgan zamonaviy o'qituvchi esa o'quvchilardan ming barobar faolroq bo'lgan holatda ushbu yangiliklarni o'quvchilarga ular avvalroq yetkazishi kerak. Shu o'rinda demak o'qituvchilarimiz IT sohasini yaxshi bilishi kerak. Axborot kommunikatsion texnologiyalardan to'laqonli darslarda samarali foydalana olishi kerak. Shuningdek, ingliz tili fanlarini ham birga hamohang darsda ham o'tishlari lozim deb o'ylayman. Chunki bugungi kunda har bitta o'quvchilarimiz zamonaviy bilimlarni olish bilan birgalikda har bittasi qo'shimcha ingliz tili, koreys tili, xitoy tili kabi dunyo tillarini ham o'rganishga qiziqadi. Agar har bitta darsimizda har o'quvchini qiziqishdan kelib chiqqan holda shu tillar bilan ham birga bog'lasa, o'ylaymanki, o'sha darsda sifat kuzatiladi. Haqiqatda ham keling qizimizga yuzlanaylik. Bugungi tengdoshlaringizning yutuqlari, bugungi sizni aynan mana shu bitiruvchi tengdoshlaringizning yutuqlari yoki bo'lmasa umuman maktabdagi yoshlarimizning yutuqlari qanday sizni to'lqinlantiradi? Har holda har birimiz havas qilamiz, har birimiz orzu qilamiz. Mana biroz oldin guvohi bo'lganingizdek, bir o'quvchimiz o'sha Britaniya universitetiga yo'llanmani qo'lga kiritgani, yana bir qizimiz esa IELTS'dan 8.5 ball olgani. Bu har birimizga faxr tuyg'usini bilan birgalikda havas tuyg'usini ham, bizni ham yanada yaxshi ishlashga, yanada mehnat qilishga, yanada ko'proq o'rganishga, o'qishga undaydi. Sizningcha? O'zim yutuqlarim gapirsam, avvalambor, men o'zim tabiiy fanlarga qiziqaman. Olimpiadalarga qatnashdim, biologiya bo'yicha faxrli o'rinlar oldim. Bir oy bo'lib qoldi. O'zbekiston Milliy universiteti va Nizomiy nomidagi Davlat pedagogik universiteti biz o'quvchi yoshlarga bag'ishlab olimpiada o'tkazdi. Unda tumanda faxrli ikkalasida ham birinchi o'rinni oldim va shahar bosqichida ham faxrli o'rinlar bilan qaytib keldim. Endi maktabimiz Toshkent farmatsevtika instituti bilan hamkorlikda biz yoshlarni tibbiyot sohasiga qiziqtirishlarni olib borishmoqda. Amaliy ko'nikmalar olyapmiz. Uje 2 oy qoldi mana. Biz tibbiyot sohasiga qiziqib, o'sha yoshlarimizni hammasini tabiiy fanlarga qiziqtiramiz.
Tushunaldi. Albatta, bu hamkorlikdagi ish natijasini beradi. Zero biroz oldin to'g'ri ta'kidladingiz, bugungi maktablar, bugungi pedagoglar xorij tajribasini o'rganish kerak. Shu bilan birgalikda mahalliy universitetlar bilan, oliy o'quv yurtlari bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'yish mana xuddi shunday aytilgandek o'z samarasini beradi. Nazarimda qo'shimchangiz bor, fikrlaringiz bor? Albatta, 49-yil umumiy o'rta ta'lim maktabi, Toshkent farmatsevtika instituti hamda geologiya institutlari bilan hamkorlikda bir qancha ishlarni amalga oshirdi. Shu jumladan farmatsevtika institutining domlalari kelib, o'quvchilar bilan birgalikda amaliy seminarlar o'tkazishdi. Ko'chma laboratoriyada o'quvchilarimizga laboratoriyalarni ko'rsatib berishdi. Bu o'rinda o'quvchilarimizda qiziqish uyg'onib, bular tabiiy fanlar bo'yicha bir qancha o'quvchimiz yo'nalishini tanladi. Shu jumladan bu o'quvchi qizimiz biologiya yo'nalishi bilan farmatsevtikaga topshirishdan ularga maqsad qo'ygan. O'ylaymanki, albatta maqsadga erishadi. Shuningdek, bizning maktabimizda koreys tili faniga chuqurlashtirilgan bo'lib, koreys tili ham qo'shimcha til sifatida o'rgatiladi. Tushunarli. Bugun sizning maktabingizni necha nafar o'quvchi bitirdi va qaldirg'och sifatida ularni kuzatdingiz? Bugun qaldirg'och sifatida 66 nafar o'quvchini katta hayot ostonasiga yo'lladik. Barakalla. Umidimiz katta, xudo xohlasa shu 66 nafar o'quvchimiz oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kiradi deb o'ylaymiz. Albatta, natijalar buni ko'rsatadi. Sizning mehnatingiz samarasi besamar ketmagan. Albatta, shogirdlaringiz, o'quvchilaringiz sizning yuzingizni yorug' qilishadi. Bunga ishonchimiz komil. Zero, mana ularni ko'ryapmiz, komil inson sifatida, yaxshi fikrli, teran fikrli inson sifatida bugun biz bilan tengma-teng suhbatlashayotgani va yutuqlarini bilan o'rtoqlashayotgani albatta bizni xursand qiladi. Hurmatli yoshlar, xo'sh, albatta bugungi yoshlarga berilayotgan e'tibor anchagina o'zgargan. Yoshlarga yaratilayotgan sharoit o'zgargan. Maktablarda ham, umuman barcha sohalarda yoshlarga berilayotgan e'tibor o'zgargan. Xo'sh, bugungi kun yoshlari qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysizlar? Berilayotgan e'tiborga, yaratilayotgan sharoitga monand yoshlar qay darajada bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Marhamat. To'g'ri aytdingiz, hozir kunda shu yoshlar uchun juda ham keng va qulay imkoniyatlar yaratilmoqda. Biz unga yarasha shu qulayliklardan unumli foydalangan holda o'zimizning kelajagimizni ma'lum bir darajada mustahkamlaymiz va buning uchun shu yurtboshimizga alohida shu tashakkur aytib qolamiz. Aytmoqchi bo'lganim, yoshlar shu vaqtini bekorchi ketkizmasdan kitob o'qishlari kerak, til o'rganishlari kerak yoki mana misol uchun hozirgi kunda jadallik bilan rivojlanib borayotgan IT sohasini ham chuqur o'rganishlari kerak va bu albatta davlatimiz kelajagida muhim o'rin tutadi degan umiddaman. Haqiqatda ham. Shunday. Bugun bayram. Nafaqat bitiruvchilar uchun, balki ularning ustozlari, ota-onalari uchun ham biz hozir jonli efirdamiz va sizda ayni daqiqalarda to'g'ridan-to'g'ri efir orqali ham kasblaringizni, o'quvchilaringizni, ota-onalarini tabriklash imkoniyati bor. Keling, mana shu imkoniyatdan foydalanamiz. Marhamat. Aziz ota-onalar, qadrli bitiruvchilar, butun O'zbekiston Respublikasidagi bitiruvchilarimiz ham sizlarni so'nggi qo'ng'iroq bayrami bilan tabriklayman. Bitiruvchilarimizni katta hayot ostonasiga yo'llar ekanmiz. Ularni hayot yo'llarida qoqilmasliklarini, ko'zlagan baland-baland marralarini egallashlarini, har bitta o'ylagan orzu maqsadlariga erishganlarida, o'ylagan kasbkorlarini egallab yurganliklarida biz hamisha ustozlar shu bizning o'quvchi edi degan bir og'iz faxr g'urur bilan takrorlashimizni nasib etsin. Har bitta ustoz o'quvchisini bitirar ekan, katta hayot ostonasida kuzatar ekan, o'ylaymanki, qalbidan faqat shu tuyg'u yetadi. Mani o'qitgan o'quvchim mana institutga kirdi, xudo xolasa yaxshi kasblarni egalladi. Yurtimizga, vatanimizga munosib huquqiy farzand bo'ldi. Shu huquqiy davlatda o'z o'rnini egallaydigan faol fuqarolik pozitsiyasiga ega o'quvchilarimiz faol fuqarolik pozitsiyasiga ega o'sha nima edi bitiruvchilarimiz o'sha hayotda o'z o'rnini egallaganda har bitta ustoz qalbidan o'tadi shu tuyg'u. Bu palonchi-ku, men buni o'qitgandim. Misol uchun bu Bonu qizim shu fanlarda shunaqa olimpiadalarga erishgan edi. Mani o'qitganimiz samarasi ketmapti. O'quvchi qizimiz shu yerda faxrli natijalar bilan erishib yuribdi degan tuyg'u hamisha bizni tark etmasin. Qayerda qaysi o'quvchimizni ko'radigan bo'lsak, albatta ular bilan faxrlanaylik. Hurmatli yoshlar, hurmatli bitiruvchilar, mana ustozingiz gaplarini eshitdingiz. Ertaga oliy o'quv yurtiga yo'llanmani qo'lga kiritsangiz, o'qishga kirsangiz, albatta ustozingizni yo'qlab keling. Faxrlanadilar, sizning yutuqlaringizdan xursand bo'ladilar. Bor yo'g'i shu, ularga bo'lgan e'tiboringiz ularni ko'klar sari ko'taradi. Zero, ularni yillar davomida qilgan mehnati, tabiiyki, aynan mana shu sizning birgina e'tiboringiz natijasida qoplanadi. Har holda, nazarimda 5-sinfdan boshlab boshlang'ich ta'limni tugatdingiz, to'g'rimi? Endi aynan mana shu o'rtadagi muddat sizlar birga o'stingiz, ulg'aydingiz, bir-biringizni yaxshi tanidingiz. Ana endi hayot yo'lida tabiiyki har bir yoshlar o'z yo'nalishi bo'yicha, o'zini tanlagan yo'li bo'yicha harakat qiladi. Kimdir aytganidek, tabiiy biologiya fanlari,
kimyo yo'nalishi bo'yicha, yana kimdir boshqa yo'nalish bo'yicha harakatni amalga oshiradi. O'zining orzulari bor. Tabiiyki, orzularingizga yetishingizni tilakdoshimiz. Bugungi kun bilan sizlarni tabriklaymiz. Bugun ham xursandchilik kuni, ham birozgina ko'ngilni g'ash qiladigan ham sababi yillar davomida birgalikda o'sgan tengdoshlar, do'stlar, qadrdonlar endi qaysidir ma'noda hayot yo'lida o'z yo'nalishi bo'yicha harakatlanadi. Ustoz, sizga tashrif uchun, mazmunli suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz. Hurmatli yoshlar, sizlarga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Albatta, sizni navbatdagi yutuqlaringiz bilan yana shu studiyada ko'rishni niyat qilamiz. Rahmat sizlarga ham, o'quvchilarimizga hayajon bizlarni ham tark etayotgani yo'q. Xuddi shunday. Aytganingiz kelsin. Tashrif uchun yana bir bor rahmat. Salomat bo'linglar. Katta rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, guvoh bo'lganingizdek, O'zbekiston 24 telekanali kun davomida ana shunday qiziqarli va mazmunli suhbatlarni e'tiboringizga taqdim etishda davom etadi. Bizni kuzatishda davom eting. Telemarafonimiz hali davom etadi. Ko'rishguncha.